Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar. Yana sizlar uchun issiqxona ma'lumotlarini taqdim etamiz. Ya'ni bodring sohasidagi ma'lumotlarimizni sizlarga o'rtoqlashamiz. Hozir mana ko'rib turibsiz, orqa fonimizda bodringlarimiz juda chiroyli bo'lib, gullash arafasida turibdi. Ya'ni o'sha birinchi hosillarni ham ko'rsatib qolgan. Shu darajaga kelguncha mehnatlar qanday bo'lyapti, shular haqida batafsil sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Videolarimiz albatta ma'qul kelgan bo'lsa o'sha like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Ana hurmatli aziz obunachilar, ko'rib turganingizdek bu yerda bodringlarimiz juda chiroyli hosilga kirib, mana gullarini ko'rsatib juda chiroyli holatga kelib turibdi. Hozir mana sizlarga ushbu issiqxonamizni oldin ham ko'rsatganmiz. Shu haqida bir batafsilroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bodringlarimiz o'sha mana hammalaringizga ma'lum o'sha Espidano degan navli o'sha bodringlarimiz. Sizlarga hozir mana dehqonimiz bilan yuzlashib, oldingi videolarimizda ko'rgansizlar, u dehqonimiz ozgina o'sha kameramiz qarshisida adashmovchilik bo'lib, sanalarini noto'g'ri aytib qo'yganligi uchun kommentariyamizga yozib qoldirgandik asosiy sanalarni. Hozir mana yana xuddi o'sha issiqxonamizdamiz, gullab chiroyli hosilga kirgan payti. Mana aziz obunachilar, dehqonimiz bilan yuzlashamiz. O'sha oldingi safargi bodring ko'chatlarimizni bizga o'sha saqlab bergan onaxonimiz bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yana bir bor mana sizni issiqxonangizda obunachilarimiz uchun kerakli ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Oldingi videolarimizda ekilish sharoitini ko'rsatgan edik. Mana bugun yana bir tashrif buyurdik. Chiroyli holatga kelib, o'sha gullash jarayoni bo'lib, bir xilga joylarda mevalarni ham ko'rsatib qoldi. Mana endi o'sha obunachilarimizga o'sha ekilgandan keyin qilayotgan o'zingizni o'sha ishlaringizni bir aytib o'tsangiz. U Espidano navi, oldingi safar ham aytib o'tganmiz. 10 fevralda yerga ekildi. Ekish jarayonida oldingi safar aytib o'tgandik, ko'chat tayiga 5 grammdan amafos solib ekilgan. Chuqurni tayiga. Ko'chatimizni tayiga. Ko'chat tayiga. Keyin ko'chatni ekkanimizdan keyin birinchi chopiq bir marta sug'ardik. Shu bilan sug'arganimiz yo'q edi. Birinchi chopiqda keyin oralariga shu ikkita ko'chatni orasiga ko'ylab turib, amafos, slitra, kunjarani aralashtirib soldik. Mana shu ikkala ko'chatimizning o'rtasiga. Bu ikkala ko'chatni o'rtasiga ko'ylab turib, qancha miqdordan endi u? Uni kilalab totib oldik, har bir nimaga ko'chatga. Nima egatlarga kilalab, nima qilib teng taqsimlab solindi. Endi grammini hozir nima qila olmayman. Hozir mana shu bitta egatimizga o'sha necha kilo mujjal qilasiz? 6 kiloga yaqin. 6 kiloga yaqin. Bitta egatga. Bitta egatimizga o'sha 6 kiloni bo'lib, sop chiqildi. Slitra, amafos, kunjarani aralashtirib turib, bitta egatga 6 kiloga yaqin. Endi hammasini yig'in desa 6 kilo, yo har bittasidan. Har bir egatga 6 kiloga yaqin o'g'it solindi. Chopdik, yarmi turpog'ini olib, shu bag'riga berib chopildi. Pishtadan olib. Pishtadan olib. Keyingi nimada chopiqda qolgan turpog'ni olib shu bag'riga tortildi. Demak, o'zi hozir mana pushtaga qarab ko'chatlarimiz aqa o'zi moyil bo'lib qoldi, arg'i ichidan chiqib. Endi pushta turpoq qolmadi. Hozir keyin shu chopilgandan keyin bir haftacha turdi, keyin sug'ardik hozir, sug'arildi. Endi mevaga hozir 100% gulla bo'ldi. Oldi nimalar mevalari ushab nima bo'lib qoldi mana. Unga o'xshab mana shular hozir ushab qoldi mana shu mevalari. Hozir bu gullash mana gullash jarayonini ko'rib turibmiz. Bu gullashga haligi chachishtirish degan nimalarimiz o'sha pomidorlarimizda ham bo'ladi bu. Bunga nima qilinadi o'sha bodringga? Hozir biz bunga chachishtirishga sepkamiz yo'q. Faqat buni bargiga vitamin sepyapmiz. Hozircha. Ob-havo yaxshiligi uchun hozir ko'pam chachishtirish nimasini sepkanimiz yo'q. O'zidan o'zi hozir changlanyapti. O'zi changlanyapti hozir. Nimalarga? Bargiga sepgan vitamin beryapti, olib kelib sepyapti. Urug'chiliklardan olib keldi. Endi sizlar ko'pam nomiga ahamiyat berganingiz yo'q. Yo'q. Xo'jayin olib kelyapti, endi nomi nima ekan? Demak, siz bu yoqda mehnat qiladigansiz. Hozir mana ipga tortilgan joylaringizni ko'rib turibmiz, juda chiroyli, o'sha mana qatorasiga juda chiroyli bo'lib ipga tortilgan.
ipga tortishdi. Mana oldingi safarda ko'rdik, tepalarimiz o'sha termiz qilingan edi. Buni ham o'sha yon tomonlarimiz termiz holatida turibdi, tepani olib tashalgan. Bu endi xalaqit berganligi uchun olib tashladingizmi yo bunga ham o'sha quyosh energiyasi tushishi maqsadidami? Bunga ham asosan quyosh energiyasi 2 qavat plyonkadan kamroq o'tadi. O'tishi qiyin. Bir bittadan yaxshiroq o'tadi, issiqlik yaxshi bo'ladi. O'shaning uchun termizni vaqtida olib tashladik. Quyosh endi bu ob-havo yaxshi ketganligi sababli termizni olib tashladi. Bu iplarimizni tortishga nima bo'ladi? Xalaqit beradi. Masimni tepasiga tortilgan termiz. Bu ip tortishda ham xalaqit beradi. O'shaning uchun termizni olib tashlab turib ip tortdik. Demak, o'sha ip tortishimizga xalaqit qiladi, keyin quyosh energiyasini to'g'ridan-to'g'ri ko'chalarimizga tushishini ta'minlash maqsadida termizlarimizni olib tashladi. Hozir mana suv ochdim deyapsiz, suv ochish jarayonida qanday o'g'itlar berdi suv bilan? Yo oddiy quruq suvni o'zini berdi? Yo, quruq suv berilmadi. Bunga gumi olib kelib, gumida nima eritib turib, gumi oqizildi. Bunga bunday bir xil joylari sal ko'chatlari nima joylarga silitran sepib turib, gumi oqizdik. O'sha demak, ko'chatlarimiz kam rivojlanayotgan joylarda o'ziga silitra solindi. Silitra solindi. Uni ko'mib qo'yildimi yo? Yo, shunday ochiq. Agatiga sepib qo'yildi. Agatiga sepildi. Hozir mana ipga tortish jarayoni bo'layapti ekan. Bu yerda mana chirmoqlari ham juda chiroyli bo'lib turibdi. O'tgan yilgi videomizda o'sha chirmoqlarni olamiz deyodingiz. Bu safar ham shunday bo'layaptimi? Bo'layapti. Ipga tortish jarayonida mana pastiga bir qator ip tortiladi mana pishiq ipdan. Buni tarang qilib tortib turib, keyin mana shu ko'chatning yoniga baylanadi. Ipimizda ana shu tayiga tortilgan ipga baylanadi. Ipga baylanadi. Keyin mana tanalarda meva yo'q joyda aylantirib, mana meva yo'q joyda aylantiriladi. Mana. Mana shunday qilib aylanib ketiladi. Bu chirmoqlarni olib ketish kerak. Mana bu chirmoqlar kuchni oladi. Demak, ko'chatimizni kuchini oladi. Kuchini oladi. Shuning uchun chirmoqlarni olib ketiladi. Har doim aylantirilganda, ikki aylantirilganda chirmoqlar olib ketiladi. Endi shu chirmoq olish ham o'sha oxirigacha, suv davrigacha bo'laveradimi? Har safar olib chiqiladimi yo mevalardan keyinmi endi bu? Yo'q, har safar o'sha kuchga kuchli bo'lish uchun olib turilaveradi. Keyin u tepaga chiqib ketgandan keyin olmay qo'ydik, nima? Oldingi yilam mana shu kecha olindi chirmoqlari. Demak, shu simimizga chor olib chiqildi, undan keyin olingani yo'q. Olmadik. Endi mana chirmoqni olaman deyapsiz, o'sha chirmoqlarni olganingizda bir effekti yoki o'sha bir nimalari bo'ldimi, sezdingizmi shuni? Ha, chirmoq olingandan keyin o'sha kuchi nimaga beryapti-da? Hosilga beradi. Hosilga, nimaga? Tanaga beriladi. Hozir mana 10 fevralda ekilgan deyapsiz-da buni? Ha. Hozir mana rosa 1 oyga yaqinlashib qoldi ekilganiga. Bir oyda mana shu holatiga kelib, uji mana mevaga yotdi. Xudo xolasa. Bu o'sha birinchi hosil endi bular. Mana bu yerda hozir shoh chiqishni boshlabdi mana. Mana shohlarni ham olib ketiladi endi bundan bag'iga. Shoh qo'yilmaydi. Shoh qo'yilmasa shu faqat nima bo'ladi xolos. Shohlarni olinib, shu tepagacha shohni olib borilib, xudo xolasa, mana shu kelgandan keyin olinmaydi. Bittan bag'i nevaqa chiqib ketiladi. Ip tortib turib, tepaga. Ag'iga kelgan shohi ham turaveradi, chirmog'i ham turaveradi. Shohi ham turaveradi, shohini ham nechib qarvorlar tepaga. Tushunarli. Xudo xolasa mana yana hosilga kirib, o'sha bodriyonlarimiz chiroyli bo'lgan paytda yana bir video qilamiz obunachilarimizga. Sizga ham kattakon rahmat, mana vaqtingizni ajratib bizga o'sha dehqonlarimizga ma'lumotlarimiz yetkazishimizga ancha yordam berganingiz uchun kattakon rahmat. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsiz, bu issiqxonamiz ham o'sha 2 sotelik issiqxona. Oldingi videomizni qo'yganimizda o'sha atapleniyalarimizni turbalari oz, bu yer isimaydi degan bir fikrlarni kommentariyalarda o'qiganmiz. Shuning uchun mana sizlarga yana bir ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda mana podachimiz bir dona o'sha 32-lik turbada ketyapti. Ardan qaytishi 25-lik turbalarda ikki qator bo'lib qaytyapti. Ikkala chekkada agatlarimizni ichida yo'q. Sizlarga hozir mana gradusnikimizni ko'rsatamiz. Gradusnikimizni ko'rib turibsiz, mana 18-17 gradus u ertam mangi holatda shunday harorat ushlab turibdi. Bu pechkamizga o'sha ko'rib o'rsatganmiz, o'sha o'tin, ko'mir yoqib isitiladi. Mana aziz obunachilar, sizlarga ma'lumotlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman.